Bugun sizlarga limfa tizimi haqida ma'lumot bermoqchiman. Odam tanasida qon aylanish sistemasidan tashqari limfa aylanish sistemasi ham mavjud. Qon aylanish sistemamizda toza buloq suvidek, sharshara suvidek toza suv aylanadigan bo'lsa, limfada kir qayta ishlab chiqarilgan, nima deydi, botqoqlikka o'xshagan kir suv aylanadi. Shuning uchun har doim limfalarni tozalab turishimiz zarur bo'ladi. Именно limfadagi kir suvlarni ichida rak kasalligini metastazlari ham rivojlanadi. Hamma toksinlar, mikroblar, shamollashlardan keyin yo'qolib ketgan balg'amli ajratmalar ham hammasi shu limfani ichida harakatda bo'ladi. Uni tozalab turish odamni sog'lig'i uchun judayam zarur. Limfada saqlanib qolgan kir suvlarni лимфодренажный massaj orqali tozalasa bo'ladi. Bu judayam sog'liq uchun foydali. Shuning uchun judayam ko'pchilik operatsiya bo'lganlarni vrachlari bizaga yuborishadi лимфодренажный massaj qilib berishimiz uchun, tezroq восстановление bo'lishi uchun, ya'ni organizm tiklanishi uchun ham limfadagi kir suvlar, yiringli suvlardan tezroq xalos bo'lishi uchun. Man sizlarga лимфодренажный massajlarimizni tavsiya etaman va yana keyingi postimda sizlarga лимфодренажный usulni o'zinglar uy sharoitida qanaqa qilib limfalaringlarni tozalashlaringlarni yo'lini o'rgataman. Buning uchun sizlar shu videoyimda aktiv bo'linglar, saqlab qo'yinglar va agar подписаться qilmagan bo'lsanglar, подписаться qilib olinglar, chunki keyingi videoyimda juda ham foydali ma'lumot beraman va do'stlaringlarga ham yuborib, aktivni oshirib bersanglar, man sizlarga uy sharoitida именно o'sha tanadagi kir suvlarni, balg'amli suvlarni, rak kasalligini metastaziga sabab bo'luvchi, tanani ishiruvchi, отек qiluvchi kir suvlarni haydashni yo'lini o'rgataman.